Xabaringiz bor, joriy yilning 9-iyul kuni O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovi bo'lib o'tadi. Shu kunlarda hududlarda saylov kampaniyasi doirasida siyosiy partiyalar nomzodlari ishonchli vakillarining saylovchilar bilan uchrashuvlari bo'lib o'tmoqda. O'zbekiston Xalq Demokratik partiyasidan nomzodning Sirdaryo viloyatidagi ishonchli vakili saylovchilar bilan navbatdagi uchrashuvni Shirin shahrida tashkil etdi. Dastlab ishonchli vakil saylovchilarni prezidentlikka nomzodning tarjimai holi hamda mehnat faoliyati bilan tanishtirdi. Shundan so'ng ishonchli vakil nomzodning saylovoldi dasturida ilgari surilgan g'oyalar, maqsadlar, vazifalar xususida keng tarzda ma'lumotlar berdi. Nomzodning dasturidan kuchli ijtimoiy siyosat, ijtimoiy davlatchilik poydevori, barqaror jamiyat va farovon turmush asosi degan g'oyaga asoslangan takliflar ilgari surilgan. Yoshlarga ko'rsatilayotgan imkoniyatlar, kam ta'minlangan oiladagi farzandlarini o'qishiga qaratilgan ijtimoiy yordam hamda doktoranturada o'qiyotgan yoshlarimiz uchun uy-joy masalasi, ijara masalasida ko'rsatilgan kompensatsiyalarda bu boradagi masalalar menga juda ham yoqdi. Shuningdek, dasturdan ijtimoiy yo'naltirilgan bozor iqtisodiyoti, tovar va xizmatlarning ijtimoiy maqbulligi, ijtimoiy tenglikka asoslangan demokratiya, sud huquq islohotlari, konstruktiv tashqi siyosatga oid ustuvor yo'nalishlarga doir g'oya hamda tashabbuslar ilgari surilgan. Saylovchilar ishonchli vakilga o'z fikr-mulohazalarini bildirishdi hamda dastur bo'yicha berilgan savollariga javoblar olishdi.